Sizlar bilan man Riderbekka. Bugungi videomizda man cho'lda yer ochganman. Oldingi videoda ko'rgan bo'lishinglar kerak, lekin oldingi video chiqarolmaganman. Hozir kiramiz mana. Ana man shu yerga kelganman. Yana men buni topdim. Hozir shunga video olgim kelib qoldi. Bu yerda bir emas, hayda bitta, ikkita bor. Agar u ikkinchisi bo'lsa, negadir bu tez qimirlab ketyapti. Ye, shoshmanglar. Shoshmanglar, man nimadir. Endi ana. Endi tez qimirlamayapti. Birinchi bunisiga kiramiz. Bundan boshlash kerak. Hamma biladi, bu Jonka tuzoqlari bor. Jonka kim desanglar, bilmadim men ham. Artifact, hacker, wrecker, yana boshqalar Jonka deb yurasidi. Men ham Jonka deb o'rganganman. Boshqa nomi yo'q-da. Nima qilay? Men buni sindirib tashlaymiz. Yaxshi narsa chiqsin dash qilib. Ye, TNT. Ye, yerlarni ham kavlab tashladim. Uzr endi. Bading, tishim. Bading. Mana suyog'imiz ham bor ekan. Mana shu inventarimdagi hamma narsalarni men kavlab shuncha yo'l yurib topdim. Hozir izumrud suyak ko'p chiqadi bu yerda. Bir stagi bo'lib ketibdi уже. Voy, uni yechdi, buni nechtadir chiqqandi. Undan keyin bu yana suyak. Oltinlarimiz ham bor. Endi bu yerdan suramiz, ikkinchisiga boramiz. Eshik qayerda? Men tepadan kirdim-ku. Ko'milib qolibman-ku. O'sha yerdan kirib, endi bunisiga kiramiz. U ikkita ekan. Xudoga shukr. Voy, tushib ketdim. Bu yerga eshigi yo'qmi nima balo? Shu tepadan kirib, tepadan chiqib yuramanmi qachongacha? Kimdir kuzatyapti. Hatto. U bu yerdan ham kirsa bo'lar ekan. Minecraftlarni shunday o'ynagandan shundan bir bolalar chiquvdi. Chiqmadi. Bir tin ekan, yolg'on ekan. Ular meni aldab ketishdi. Yo'q, bu yerdan ham kirsa bo'lar ekan. Aylanib ko'raylikchi. Mana bunaqa joy-ku. Ha, ana u tomondagiday. Yo'q, bismillah, mana biz topdik demayman. O'zi topildi-ku. Topdim. Shularga debman. Sizlarga shu video qilgim kelib qoldi. Uni qo'rqishdan qaytarib bo'lmaydi. Bo'lmaydi. TNTlarni ham olib ketamiz birdaniga. Biding. Men biding deyapman. Bilmayman. Chunki o'zim ham biding bo'lib qolganman. Ya'ni shamollab grip bo'lganman. Hozir maymun chechak degan chechak chiqqan. Toza. Video tez bo'lib ketyapti, ko'p bo'lib ketyapti. Agar ko'payib ketsa, YouTube'ga qo'ya olmayman. Diamond chiqdi, diamond. Gold. Refresh. Rotten refresh. Flash. Aytolmayman shuni rotten. Давайте. Keyin men qishloqlar ham topganman. Bir bolalar, yopdilarim kelar joyimni, chiqar joyimni. Эх, блядь. N I M N E. Bu tomonimizda o'zi ozgina yursam tundra, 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 tundra. Shu yerlarda uy qursammi, mana shuni o'zimga uy qurib olsammi, nima deysizlar? Bo'lmaydi. Ha, bo'lmaydi. Ha, mayli do'stlar, sizlar bilan man ustimdagini qaramaysizlar endi, topganim shu bo'ldi. Ha, qani, mana topganim shu bo'ldi. Do'stlar, sizlar bilan shu ko'zi kichkina, so'lagi yarimgina oqqan, kiyimiga ham oqqan Steve bo'ldi yoki Rederpan bo'ldi. Do'stlar, yana shunaqa videolar chiqishi uchun like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Bo'lib qolmasligim ham uchun. Voy, nima qimirlamayapti? Voy, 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 voy. Hay, hay. Yordam, yordam. Hay, o'lib qoladi. Hozir. Yo'q, bobomurod. Ye, ana o'lgan joyim. Shuncha narsalarim yoyilib yotibdi. Ha, mayli. Do'stlar, videoni yoqyapman. Shuncha tepaga qurishga xayolimga kelib qoldi, chunki hana yerda quduq bor. Kim ko'rayotgan bo'lsa, o'zi yaqinlashtirib ko'rsataman. Ana. Ana quduq oldi cho'kib yotibdi. Qisqasi shunaqa gaplar. Mana mehrob, qonli mehrob deb kimdir video chiqargan. Ko'rmaganman, lekin afsuski, uzr, lekin brat. Ha, mayli do'stlar, shunaqa qurgim kelib qoldi demayman, chunki kechasi moblar paydo bo'lsa, o'ldirib ketishi mumkin. Undan keyin narsalarning o'zi avtomatik yo'q bo'ladi. 10 minutdan keyin olmasanglar ketadi. Endi bir stak taxtani shu yerga qo'yib chiqaman. Ayli 128 blokda keldingiz deyap chiqib keldi. 128 marta bosibman. Ha, mayli bo'pti.